Endi bu dashbordda nomini haftalik xarajatlar deb o'zgartiramiz va yangi dashbord qismiga o'tamiz. Bu bizda oylik xarajatlar bo'ladi. Hop, oylik xarajatlarni ham logikasi deyarli bir xil. Faqat bu yoqdagi vertikal shakli biroz farq qiladi. Gorizontal shakli xuddi haftalikka o'xshab kategoriyalarga bo'linadi. Gorizontal shakldagi ustunlarga turlar, ya'ni xarajatlar turlarini yozamiz. Hop, demak, xarajat turlari. Hop, menda endi haftalik takrorlanadigan xarajatlardan tashqari oylik yana xarajatlarim bor. Bular o'zgarmas xarajatlarim bor, o'zgaruvchi xarajatlar bor. O'zgarmas xarajatlarim oylik ijara to'lovim bor. Uy ijarasi deylik. Uy ijarasi. Men o'zimdan kelib chiqib yozyapman. Buni o'zingizlarga moslab har xil shu nima xarajatinglar bo'lsa oylik shu tarzda yozsanglar bo'ladi. Hop, undan tashqari menda oylik uy ijarasidan tashqari yana nima xarajatlarimni bu yoqdan ko'rib olaman. Men xarajatlarimni bu yoqqa olib oldim va xuddi shularni endi o'zbek tilida yozib chiqaman men. Hop, uy ijarasi yozildi. Hop, telefon to'lovim bor va yo'l kira haftalik xarajatlardan kelib chiqib yoziladi va ta'lim uchun ham ayrim xarajatlarim bor menda. Oylik xarajatlar, sog'liq va sug'urta xarajatlarim bor va boshqa shaharga biror ish yuzasidan yoki biror tanishim bilan ko'rishish uchun har xil sabablar bilan borishim mumkin. Shu sayohat deb yozaman buni. Va kiyim, kechak, kiyim deylik. Va endi mashina xarajatlarim bor. Mashina deb yozamiz qisqa qilib. Xo'p, demak uy ijarasini bu qatorda to'liq olib tashlaymiz. Buni uy ijarasi deb o'zgartiramiz. Xo'p, demak endi dashbordimizga qaraydigan bo'lsak, ajratilgan pul, ishlatilgan pul va qolgan deb 3 ta kategoriya yana bu yoqda yozamiz. Demak, ajratilgan pul, qolgan pul, ishlatilgan pul bor orada. Hozircha tushunarli bo'lish uchun pul so'zini takrorlab yozsanglar bo'laveradi. Keyinchalik jadvalga ko'nikib qolganliklardan keyin buni tashlasanglar ham bo'laveradi. Xo'p, demak bunga ham ozgina stil beramiz. Buning uchun mana bundagi backgroundga o'xshatib bu yoqqa ham background beramiz. Hop, demak bizda va shunda bu
bu yoqda jami xarajatlar, xarajatlarni bu yoqda hisoblaymiz. Unga stil beramiz va mana shu qismgacha bo'lgan raqamlar kiritadigan hammasi bizda currency bo'ladi va buni ikki xil usulda anaqa belgilasak bo'ladi. Shu summani kiritadigan qismda o'zgartirishda ikki xil usuli bor. Bu yoqdan shunchaki birorta shu aynan valyuta yozilgan qatori belgilab turib, mana bu yerdan format painterni tanlagandan keyin mana bu qismga to'liq ana shu valyuta summalari yoziladigan qismni belgilab qo'yib yuborsak bo'ladi. Bizda mana ko'rganinglardek dollardan o'zbek so'miga o'zgardi. Xo'p, endi raqamlar kiritishda keyingi bo'limlarda birga davom ettiramiz.